Assalomu alaykum. Efirda taraqqiyot formulasi kursining navbatdagi soni. Har bir jamiyat taraqqiyotga yuz tutar ekan, avvalambor inson uning huquq va manfaatlarini har tomonlama himoya qilishdan ham ahamiyatli ishlarni amalga oshiradi. Chunki aynan qaysi jamiyatda inson qadr va qimmati o'z joyiga qo'yilar ekan, shaksiz uning rivoji ham bo'ladi. Bu isbot talab qilmaydigan aksiomadir. Xabaringiz bor, kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. Xo'sh, ushbu qonuniy hujjatni dunyoga kelishi va uning ahamiyat va mohiyati nuqtai nazardan yondashar ekanmiz, bugungi kun ruhiyatiga qanchalik u hamohang va o'z ichiga nimalarni oladiki, inson qaysi hududda yashashdan qat'iy nazar o'zini emin erkin va haq-huquqlar har tomonlama himoya qilingan deya tan olsin, hisoblasin va shunga inonsin. Demak, mavzuni shundan boshlaymiz. Marhamat. Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston milliy strategiyasi bu hujjatni o'ziga xosligi yoki buni qanchalik kerak ekan degan savollarga javob beradigan bo'lsak, avvalambor e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, mana O'zbekiston mustaqillik yillari davomida inson huquqlari erkinliklari sohasida juda katta ishlar qilindi. Bu qonunchilik takomillashtirildi. Mana aytaylik, huquqni qo'llash amaliyoti, milliy inson huquqlari uchun milliy ishlar tizimi shakllandi. Aytishimiz mumkinki, buni sanasak sanog'i habeas corpus joriy qilindi. Oxirgi mana 3.5 yilda ichida e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, umuman juda ham katta, mana 5000dan ortiq normativ hujjatlar qabul qilinyapti. Ularni ichida 4 ta kodeks, 186 ta qonun, mana 1200dan ortiq prezident qarorlari, farmonlar nimaga qaratilgan? Bu avvalambor albatta shu insonlarga, insonlar uchun qaratilgan. Shu nuqtai nazardan mana aytaylik, bu strategiyaning kelib chiqishini asoslarini desak, biz sal uzoqroqqa borsak, o'sha 1993 yilda Vena shahrida inson huquqlari bo'yicha butun jahon konferensiyasi bo'lib o'tgandi. U yerda ana shu konferensiyaning yakunlari bo'yicha katta rejalar qilingan, harakatlar reja qabul qilingan. Shu yerdan bittasi aytilganki, davlatlar o'zini shu sohadagi inson huquqlari sohasi siyosatini bir strategik jihatdan rivojlantirishi maqsadga muvofiq bo'lar edi degan qaror qabul qilganda, shu asosida hozirgi paytda 40 dan ortiq davlatlarda mana shunday strategik hujjatlar qabul qilingandi. Ana shu aytaylik, xalqaro majburiyatlardan yoki shu bilan xorijiy tajribadan kelib chiqqan holda mana aytaylik, biz ham O'zbekiston ham mana shu inson huquqlari sohasidagi ishlarni o'ziga xos tizimliligini ta'minlash nuqtai nazardan mana hujjat ishlab chiqildi. Albatta, bu hujjat ishlab chiqilish paytida mana agar e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, birdaniga paydo bo'lmadi, chunki hujjat ishlab chiqish uchun avvalambor mamlakatda shunga yarasha o'zini birinchi huquqiy asoslari shakllandi. O'zbekiston o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti organlari bilan, inson huquqlari bo'yicha kengash yoki boshqa shartnoma organlari bilan o'zaro hamkorlik doirasida ham bu masala ko'p ko'tarilgan edi. Shundan kelib chiqqan holda mana bu hujjat ishlab chiqildi. Uni loyihasini muhokamasiga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, muhokama jarayonida 50dan ortiq davlat organlari, nodavlat tashkilotlarini 306 takliflari olingan. Shu ishlab chiqish paytida mana ulardan 200ga yaqini loyihani bevosita loyiha ishlab chiqilganda takomillashtirish uchun qabul qilindi. Undan tashqari mana o'sha regulation uz degan alohida haligi saytimiz bor, u yerga qo'yildi. 40dan ortiq milliy elektron saytlar, 10dan ortiq xorijiy saytlarda ham mana shu aytaylik loyiha bo'yicha ijobiy munosabatlar bildirildi. Inson huquqlari bo'yicha milliy maslahatlashuv o'tkazildi alohida, ya'ni fevral oyida unda 100dan ortiq davlat organlari, fuqarolar jamiyati institutlari, ya'ni nodavlat tashkilotlari, 20dan ortiq masalan xorij davlatlarida O'zbekistonda elchixona vakillari yoki xalqaro tashkilot vakillari ishtirok etdi. 2 marta xalqaro video konferensiya o'tkazildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining rivojlanish dasturi, BMTni inson huquqlari bo'yicha oliy komissari, Yevropada xavfsizlik hamkorlik tashkiloti, uni O'zbekistondagi loyihalar koordinatori hamda shu Yevropada hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi bor. Ana bulardan ham mana shu loyiha bo'yicha ularni fikrlari olindi. Undan tashqari Nagoya universitetida ham loyiha bo'yicha ularni ekspertlik xulosalari olindi. Ya'ni bu birinchidan e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, milliy darajada shu yerdagi davlat hokimiyati organlari, ikkinchidan manfaatdor jamiyat deyapmiz, ularni o'zini fikrlari hisobga olindi. Ikkinchidan aytyapmiz, xalqaro miqyosda, masalan aytaylik, o'sha xalqaro tashkilotlarda bu ular fikrlari ekspertizadan hisobga olindi. Ya'ni bir tomondan xalqaro standartlarni, ikkinchidan
ilgari xorijiy tajribani va uchinchidan o'zimizda milliyligimizni aks ettirgan bir o'ziga xos bo'lgan strategik hujjat bo'ldi deb hisoblashimiz mumkin. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, 2018-2020 yillarda muayyan bir sohani rivojlantirishga qaratilgan jami 9 ta strategiya ishlab chiqilgan ekan. Bular qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirish strategiyasi, bank tizimini rivojlantirish yoki bo'lmasa haligi qurilish, yo'l qurilishini rivojlantirish, elektr energiya tarmog'ini rivojlantirish, innovatsion rivojlantirish strategiyalari. Endi milliy strategiyani bu hujjatlardan farqi nimada degan savolga shuni javob bermoqchi edimki, milliy strategiya o'zini mazmuni, maqsadi, ahamiyati, qamrovi bilan yuqorida sanab o'tilgan strategiyalardan mutlaqo farq qiladi. Birinchidan, agar farmon bilan tasdiqlangan yo'l xaritasiga e'tibor beradigan bo'lsak, 78 banddan iborat chora-tadbirlarni o'zida qamrab olgan 5 ta bo'limga e'tibor bering. Inson huquqlarini biror bir e'tibordan chetda qolgan sohasi yo'q. Har bitta, demak, bandda yoki o'sha yuqorida aytilgan 5 ta bo'limda inson huquqlarining hamma sohalari qamrab olindi va eng birinchi o'rinda e'tibor beradigan bo'lsak, shaxsiy va siyosiy huquqlarni himoya qilish haqidagi ustuvor yo'nalishlar. 78 ta banddan 28 tasi eng aksariyati mana shu, demak, bo'limga taalluqli. Ikkinchisi iqtisodiy soha, ijtimoiy soha, madaniy huquq sohasidagi ustuvor yo'nalishlar esdan chiqmagan. Bu ham ikkinchi ustuvor yo'nalish sifatida belgilanyapti va bu yerda ham 26 ta banddan iborat chora-tadbir belgilangan. Yoki uchinchisi bu inson huquqlari sohasidagi milliy qonunchiligimizni xalqaro huquq normalariga, standartlarga implementatsiya qilish bilan bog'liq masalalar ham alohida bo'lim sifatida berilyapti va yana bitta bo'limda inson huquqlari sohasida huquqiy savodxonlikni oshirish masalasi va nihoyat 5-chi bo'limda inson huquqlari sohasida milliy institutlarni, nodavlat notijorat tashkilotlarini yoki davlat organlarini xorijiy tashkilotlar bilan hamkorlik bilan bog'liq masala, demak, o'z ifodasini topgan. Agar mubolag'a bo'lmas edi, 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasidan keyingi eng muhim hujjat, eng muhim, demak, o'sha strategik hujjat deb aytsak, menimcha mubolag'a. Inson huquqlarini ta'minlash nuqtai nazaridan. Ha, chunki yuqorida ham tilga olindi, agar biz inson huquqlarini himoya qilmasak, milliy qonunchiligimizni xalqaro huquq normalariga, standartlariga moslashtirmasak, iqtisodiy rivojlanish haqida gapirishimiz hojat. To'g'ri. Yoki bo'lmasa qanaqadir bir boshqa bir natijalarga erishish haqida gap bo'lmaydi. Chunki hamma narsa inson manfaatlariga xizmat qiladi. Shu ma'noda bu hujjatning ahamiyati juda ham beqiyos. Haqiqatan hamkasblarimizni gapirgan gaplarini qo'llagan holda yana bitta fikr bildirmoqchimanki, milliy davlat va huquq rivojlanishiga e'tibor bersak, bu hozirgi qabul qilingan inson huquqlari borasidagi milliy strategiyamiz muqaddam qabul qilingan barcha normativ huquqiy aktlarni bir mantiqiy davom etsak adashmaymizda. Masalan, milliy strategiyani inson huquqlari sohasidagi shu keng qamrovli islohotlarimizni bir asosi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Sababi birinchi navbatda milliy strategiya orqali O'zbekistonda eng dolzarb bo'lib turgan inson huquqlari borasidagi barcha savollarga javob topish mumkin. Sababki, mana hamkasbim aytib o'tibdilarki, ko'pgina mutaxassislar, ko'pgina jamoat tashkilotlari, ko'pgina davlat organlari shu muhokamalarda qatnashdi va jamiyatni hamma sektori vakillari qatnashib shu fikr mulohazalarini bergani ham shu gapimni isbotini berib turibdi. Davlat organlari emas, balkim fuqarolik jamiyati institutlari ham, xususiy sektor ham juda katta o'zini fikr mulohazalarini bildirdi. Haqiqatan ham birinchidan ko'zlagan mana islohotlarimizdan bosh maqsad deb belgilab olganmizki, O'zbekistonni o'sha dunyodagi eng rivojlangan demokratik davlatlar qatoridan o'rin olishi va aholini yuksak turmush farovonligini ta'minlab berish deyilgan. Mana bosh maqsad sifatida belgilangan. Buning ildizi mana bu joyda turibdi-da bor, demoqchiman, bog'liqligi. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida, bosh qomusimizda o'sha muqaddimasidan boshlangan inson, uning huquq va erkinliklari, manfaatlari oliy qadriyat ekanligi belgilab qo'yilgan. Mana inson huquqlarini oliy qadriyatligini ta'minlashni mexanizmlari, nima deydi, konsepsiyasi, strategiyasi, yo'l xaritasi ko'rsatib berildi. Juda haqiqatan ham butun xalqimizni bu nima boyagi qamrovi jihatdan deganiz
hamma uchun, barcha insonlar uchun da bu yerda bir soha yo'qki, mana bu sohaga taalluqli desak agar. Butun respublikamiz hammaga taalluqli bo'lgan manfaatlarni ifodalaydigan hujjat ekanligi bu shuni ahamiyatini ko'rsatadi deb o'ylayman. Hozir fikr davom ettirasiz bir narsa bor. Nasimjon aka, aynan nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi tarkibida vaqt kelmadimikan aynan inson huquqlariga rioya etilish indikatorini belgilab beruvchi institutsional bir tuzilmani tashkil etish. Ya'ni kim xolis va mustaqil ravishda mana shu narsalarni o'rganib boradigan, tahlil qiladigan, kerak va lozim topiladigan bo'lsa, inson huquqlari bo'yicha milliy markazga ham o'z tavsiyalarini doimiy ravishda berib boradigan. Chunki biz jamoatchilik nazorat to'g'risida gapirgan paytimizda aynan bu kabi institutlarni faoliyat yuritishda avvalambor bo'layotgan islohotlarni izchilligini ta'minlashda o'ziga xos indikator bu xizmat qiladi. Shunday emasmi? Juda to'g'ri. Xabarlaringiz bor. Mana uzoq emas, o'sha yangi bir tuzilma institut, mana fuqarolik jamiyatini rivojlantirish markazi degan institut bor edi. Bugungi kunda endi bu jamoatchilik palatasi to'g'risidagi yangi struktura bo'lganligi bilan uni tarkibiga kiritilayotgan aynan shu fuqarolik jamiyatini rivojlantirish markazi hamkorlikda biz o'sha inson huquqlarini ta'minlash indikatorlarini ishlab chiqish bo'yicha vazifa belgilangan edi. Bu bo'yicha ish o'rganda, chunki o'rganyapti. Hozir indeksional yondashish kerak-da. Qolaversa juda to'g'ri aytyapsiz. Mana shu mana strategiyada belgilangan mana 14 ta vazifa belgilangan ekan, 14 ta maqsad va vazifalar belgilangan. 5 ta yo'nalishdagi mana belgilab. Hammasida eng asosida men o'ylayman, endi maqtanish bo'lmasin, fuqarolik jamiyati institutlari eng asosi uni institutsional tarkibi nodavlat notijorat tashkilotlarining ham muhim o'rni bor. Chunki bu yerda bir narsa bor-da, Nasimjon aka, avvalambor shaffoflik bo'ladi. Albatta. Keyin biron bir bog'liqlik yo'qda, misol uchun davlat organlaridan to'g'ridan-to'g'ri topshiriq olib ishlamaydi. Keyin mana shu bo'layotgan vaziyatga to'g'ri baho bera oladi. Eng asosiysi bular tomonidan o'tkazilgan o'rganishlar tavsiyaviy xarakterga ega. Ya'ni kim bu o'z navbatida buni inson huquqlari bo'yicha milliy markaz asos qilib olib, shunga tayanib ish ko'rishi ham mumkin. Juda to'g'ri. Mana shunda menimcha zanjir paydo bo'ladi-da, o'zi uzoq zanjir paydo bo'ladi. Shu nuqtai nazardan mana hamkorligimiz, hamkorlik deganim endi mana turli mana yoshlar yo'nalishi bo'yicha davlat tashkilotlari bu hamkorlik juda muhim. Nodavlat notijorat tashkilotlari, fuqarolik jamiyati institutlari, davlat idoralari barchamiz demak bir-birimizni to'ldiruvchi sifatida biz nodavlat tashkilotlar aytganingizga o'xshab buni monitoring qilamiz, o'rganamiz, chunki bizning armiyamiz ham katta. Aynen. Bilasizlar, hammalaringiz samarali foydalanish kerak-da, imkoniyatlar. O'zbekistonda 10 mingdan ortiq nodavlat notijorat tashkiloti, shuni aksariyat qismi bari inson huquqlari bilan bog'liq. Bu yoshlar sohasidagi huquqlarni himoya qilamiz. Ayollar sohasidagi, gender masalalaridagi nogironlik bor, ularni himoya qilish. Hammasi, bilasizlar, mana shu uchun deyapman, mana shu 5 ta yo'nalish berilgan bo'lsa, yuqorida to'g'ri aytdilar. Hamma yo'nalishda baribir yo'nalish bo'yicha bor-da, bizni nima qilamiz. Demak, biz doimiy ravishda buni o'rganib boramiz, monitoring qilamiz, o'rganishlar o'tkazamiz va o'zimizni kerakli tavsiyalarimizni xulosalarimizni, takliflarimizni biz berib boramiz. Chunki bu o'zingiz barometrda, qanaqa barometr? Biron bir joyda inson huquqlari, uni erkinliklari bilib bilmasdan agar buzib qo'yilayotgan bo'lsa, agar shu narsa to'g'ri monitoring qilib borilsa, avvalambor buni jazolash emas, unga to'g'ri yo'l ko'rsatish orqali ham taraqqiyotga erishish. O'zi shunaqa qoida borki, oxirgida juda yaxshi bo'lyapti. Hali Ibn Sino bobomizni kasalni davolashdan ko'ra uni oldini olish afzaldir deganlari mana hozir profilaktika degan so'zga o'tdik oldini. Demak, bizning maqsadimiz kimnidir jazolash, jarima qilish, unaqa maqsadi yo'q. Aynan. O'sha inson huquqlari buzilmasin birinchidan. Buzilmasligi uchun biz ana qilishligimiz kerak. Oldindan nima deydi? Signal berib turishimiz kerak. Qaranglar, mana yerda buzilish ehtimoli bor, yo buzilyapti deb. To'g'ri dedingiz. Chunki nasibiyatli jamiyatning uyg'oq vijdoni paydo bo'ladi. To'g'ri. Agar to'g'ri o'xshatish qiladigan bo'lsak, bu birovga misol uchun ziyon yetkazmaydi, bilaks yordam beradigan, taraqqiyotimizni har tomonlama jadallashtiradigan omil bo'ladi-da bu, to'g'rimi? Xuddi shunday. Shu ko'cha kuyda hamma yoqda jamoatchilikni ko'zi ochiq bo'lish kerak-da, uyg'oqlik bo'lish kerak. Huquqiy madaniyat to'g'risida bong uryapmiz. Huquqiy ong qachon tafakkur rivoj topadi deyapmiz. Mana oddiy elementlar qo'shilib-qo'shilib yaxlit huquqiy madaniyat shakllanadi. To'g'ri. Bola huquqlarida nima o'zgaradi? Bola huquqlarida ham juda ko'p narsa o'zgaradi. Qonunchilik masalasini olsak ham, mexanizmni olsak ham, ta'limni olsak ham, bu sohada ko'p narsa shu natijasida o'zgaradi. Lekin men shu milliy strategiyaning yana bir juda
ahamiyatli tomon aytmoqchiman. Bu nimada o'z ifodasini topgan masala bu xalqaro hujjatlardan kelib chiqib O'zbekiston majburiyatini bajarish. Mana yozilib turibdi 80 tadan ko'proq hujjatga a'zo bo'ldik. Uni kim bajaradi? Qaysi organ? Bu barcha davlat organlari, jamoat tashkilotlari, INNOlar, fuqarolar bajarishi shart. O'zbekiston uni o'ziga majburiyat qilib oldi. Bajaramiz. Shu yo'ldan boramiz degan har bir hujjat bo'yicha. Shu nuqtai nazardan mana bola huquqlari konvensiyasi. Mana bunga kim aloqador emas? Barcha davlat hokimiyatni olamizmi? Ichki ishlar organini olamizmi? Ta'lim sohasini olamizmi? Hamma bunga aloqador. Shuning uchun buni bu hujjatni bajarishda barcha tashkilotlar, davlat organlari ishtirok etadi. Endi bizlarda muammolar bu sohada juda ko'p edi, bor edi. Masalan, bizlarning sudyalar yoki shu qonunni amalga oshiradigan davlat strukturalarida ko'pincha inson huquqlari xalqaro hujjatlarga umuman e'tibor bermasdi. Hatto ularning ham bu majburiyati bajarishi shart bo'lgan. Milliy harakat strategiyasida belgilangan davlat organlarining O'zbekiston Respublikasi va tashkilotlarining asosiy majburiyati bu davlat tomonidan inson huquqlariga oid xalqaro shartnomalardagi majburiyatlarni bajarishni belgilab bergan. Bizlarda mana aytib o'tdingiz, konstitutsiyada prioritet berilgan, no bunga aniqlik kiritildi o'tgan yilgi xalqaro shartnomalar to'g'risida qonunda xalqaro shartnomalar O'zbekiston Respublikasi milliy qonunchiligining ajralmas qismi deyilgan. Demak, bu hammaga qonunni amalga oshiradigan strukturalarning hammasiga tegishli. Ular ham bajarishi shart. Mana shu belgilangan. Oldin bu qoida yo'q edi-da. Shuning uchun shu ortida xalqaro majburiyatlarni olganimizdan keyin xalqaro huquq normalarini o'zimizga agarda joriy etilishni zimmasimizga olganimizdan keyin buni ijro ham qilish kerak. Qog'ozda emasda amaliyotga ko'chdi deyapsiz, to'g'rimi? Rahmat. Bu hamkasblar juda to'g'ri fikrlarni bildirishdi. Mana yuksak huquqiy ong, yuksak huquqiy madaniyat, inson huquqlarini oliy qadriyat sifatida ta'minlanishi, bola huquqlarini ta'minlanishi. Bularni nima asosda ta'minlab berish mumkin? Birinchi navbatda, mening fikrimcha, qo'llab-quvvatlasanglar kerak, qonunlarni sifatli, qonunlarni sodda lunda ishlaydigan oddiy tilda qabul qilinishi. Shuning uchun men deputatlarimizga, senatorlarimizga murojaat qilmoqchi edimki, inson huquqlari bo'yicha mana strategiyamizda juda ko'pgina normativ huquqiy aktlarni qabul qilish ko'zda tutilgan. Kodekslar, to'g'rimi yo'qmi? Qonunlar. Mana bizani vazirligimiz mas'ul favqulodda holat joriy qilish bo'yicha qonun loyihalari qabul qilamiz, ishlab chiqamiz. Lekin shu narsaga e'tibor beraylikki, bu qonunlar mutaxassislar uchun qabul qilinayotgani yo'q. Bu qonunlar aynan xalq uchun qabul qilinyapti. Amerika Qo'shma Shtatlarining buyuk davlat arboblaridan bittasi Thomas Jefferson aytganda, qonunlar xalq uchun qabul qilinadi. Shuning uchun ular oddiy va ravon tilda yozilishi kerak va ularni sifatli amalga oshirilishining asosiy sababi ham shunda degan. Shuning uchun demoqchimanki, shu narsaga e'tibor bersak mana mana shunda menimcha yuqorida ko'tarilgan masalalarni ijobiy javobini topamiz. Juda to'g'ri. Haqiqatan mana hozir ekspertlarimiz e'tirof etganlaridek va hozir bevosita ekspertimiz aytdilar, mana shu qonunlarni qabul qilish bo'yicha. Hozir mana shu inson huquqlarini ta'minlashga qarsak ikki tarafdan chiqish kerak-da. Qabul qilyapmiz hujjatlar, qonun osti hujjatlar, qonunlar qabul qilinyapti, konsepsiyalar, strategiyalar, kodekslar qabul qilinyapti. Lekin uni xalq qabul qilyaptimi degan savol ham bor-da. Ya'ni xalqni yetkazib berish uchun xalqni tarbiyalashimiz kerak. Huquq ma'naviyatini oshirishimiz kerak. Buni bevosita hozir bu yerda agar strategiyani hamma o'qib chiqsa, bu yerda nafaqat siyosiy va huquqiy bilimlarni, balki ijtimoiy, madaniy, ma'naviy bilimlarni ham oshirish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirilgan ishlarni va belgilangan yo'l xaritadagi belgilangan vazifalarni ham qo'yib berilgan. Nega degan savol bor. Oddiygina misol, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi yoki 2019 yil mart oyida qabul qilingan 5 ta ustuvor tashabbuslar. Bular nima uchun inson huquqlariga qanaqangi nimalari bor? Bog'liqligi bor degan savol bor.
har bir inson, xususan yosh, o'z kelajagini o'z qurish kerak. Va u quriladigan kelajagiga o'zi xohlagan soha bo'yicha ketish kerak. Bevosita 5 ta tashabbusni qabul qilinganligi bu qo'pol qilib aytganda hobbi. Yoshning hobbisini o'zini qiziqtirgan sohasi bo'yicha qo'shimcha to'garak, qo'shimcha kurs olsin. Shaxsiy menini ixtiroq qilish, shaxsni jamiyatga tayyorlab berish. A yoshlar kelajagimiz. Bu keyingi yoshlarimizni boladan kelib yoshlarimizning o'zining o'z ustida o'zi ishlash va o'zini o'zi boqish sohasida, ya'ni tadbirkorlik sohasida ketmoqchi bo'lgan yoshlarni o'zining xohlagan sohasida olib borib, o'zining tadbirkorlik sohasini rivojlantirish. Ya'ni iqtidorini shakllantirish va qo'llab-quvvatlash to'g'risida gap ketyapti-da. Xuddi shunday. Agar mana shu sohalarni biz rivojlantirsak, har bitta yoshimiz hozirgi kunda kelajagi o'zi quraman deb turib, o'zini xohlagan sohasida ketaman desa, inson huquqlarining implementatsiyasi yoshlarga juda va oson va ravon bo'ladi. Mana shu sohalarni qabul qilinayotgan qonunlarimiz ham avvalo birinchi yoshlarning va hozirgi xalqning sharoitidan kelib chiqib va ularni birinchi qiziqtirish, kelajakka qiziqtirish va shundan kelib chiqib kelajakka uni fundamentda yaratib berishimiz kerak. Xo'p, Muzaffar aka, bitta savol. Qarang, ushbu qonuniy hujjatni eng diqqatimizni tortgan jihati milliy so'zi bilan uyg'unlashganligi. Inson huquqlarini ta'minlash bo'yicha milliy strategiya. To'g'ri. Milliy. Demak, bu o'z navbatida ham ijrochiga, ham qabul qiluvchiga birdek mas'uliyat yuklayapti. Ham majburiyat bor, ham mas'uliyat yuklayapti. Shunday emasmi? Juda ham to'g'ri. Bizi o'zbek xalqi azaldan bolajon xalq. Oilada erkaklar ayolni hurmat qiladi. Demak, o'sha moddiy ta'minot bilan shug'ullanadi, ayolni ehtiyot qiladi. Lekin keyingi paytlarda matbuotlarda, televizorlarda bot-bot ko'rib qolamiz, o'zini farzandini tarbiyasiga e'tibor bermayotgan, shu ota onalar o'rtasidagi, shu er va xotin o'rtasidagi muammolar. Bilasizmi, milliy strategiya yana bir milliyligi bilan mana shunaqangi bir muammolarni anglagan holatda, uni bartaraf etishga qaratilgan aniq tavsiyalari bilan milliyligi ko'zga ko'rinadi. Birinchidan, oliy o'quv yurtlarida, ta'lim muassasalarida ayol huquqlari, bola huquqlari, inson huquqlari bo'yicha maxsus kurslarni o'tish masalasi qo'yildi. Juda ko'p yillar davomida ustozlarimiz juda ko'p sa'y-harakat qildilarki, mana shu inson huquqlarini, bola huquqlarini, ayollar huquqlarini maktablarda, kerak bo'lsa, hali maktabgacha ta'lim muassasalarida o'qitish masalasiga harakat qildilar. Bog'chadan boshlab. Lekin afsuski bu masala vaqtida e'tibor berilmadi. Mana hozir mana bu milliy strategiyada shu masalalar aniq tiniq ko'rsatib o'tildi. Yana bir masala. Biz xalqaro huquq deymiz, xalqaro huquq normalarini milliy qonunchilikka implementatsiya deymiz. Hamma qonunlarimizda taxminan 2 yo 3-chi moddalarida, demak, xalqaro shartnomalar ustuvorlik belgilab qo'yilgan. Lekin xalqaro huquq bo'yicha mutaxassislarimiz O'zbekistonda qay darajada hozirgi kunda shakllangan? Biz yaqinda tahlil o'tkazdik. Ilmiy tadqiqot yo'nalishida himoya qilingan dissertatsiyalar tahlil qilganimizda 800 ga yaqin dissertatsiyalar himoya qilingan ekan 1992 yildan to 2019 yilgacha. Shundan bor yo'g'i 10 ta fan doktor bor ekan xalqaro huquq sohasida. Ya'ni 30 yilda 1 yilda nechtadan to'g'ri keladi? 3 yilda 3 ta. Ha, 3 yilda bittadan to'g'ri keladi. Qarang, 3 yilda bittadan to'g'ri keladi. Demak, o'sha milliy strategiyada shu masala ham e'tibordan chetda qolmadi. Sababi inson huquqlari milliy markazi huzurida inson huquqlari ixtisosligi bo'yicha doktorlik dissertatsiyalari, PhD va Doctor of Science ilmiy darajasi olish uchun ilmiy kengash tashkil etish masalasi ko'tarildi. Yana bir e'tiborli jihat. Inson huquqlari bo'yicha xalqaro huquq yo'nalishi bo'yicha Toshkent Davlat yuridik universiteti, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti hamda Bosh prokuratura akademiyasi hamkorligida konsorsium doirasida, demak, magistratura yo'nalishi ochildi. Bu degani endi kelajakda shu soha endi rivojlanadi. Shu sohada endi olimlar ko'payadi. Shu sohada endi ilmiy tadqiqotlar ko'payadi. Shu sohada mavjud to'planib qolgan muammolarni aniqlash, bartaraf etish bo'yicha qanaqadir fundamental tadqiqotlarni amalga oshirishga milliy strategiya keng yo'l ochib berdi. Butun xalqaro tajriba oladigan bo'lsak, bu shu 10 ta asosiy prinsipga asoslanadi. 10 ta asosiy prinsip shu butun dunyoni hamjamiyatda shu boshqarishda
fundamental asos hisoblanadi. O'sha 10 ta prinsipdan bittasi biz bu lotin tilida aytganda pacta sunt servanda deydi, ya'ni o'zbek tiliga tarjima qilganda xalqaro shartnomadan kelib chiqadigan majburiyatlarni vijdonan bajarish deydi. Ya'ni davlatlar endi xalqaro shartnomaga qo'shildimi, xalqaro shartnoma imzoladimi, ratifikatsiya qildimi, endi undan kelib chiqadigan majburiyatni endi vijdonan bajarish kerak deydi. Chunki xalqaro hamjamiyatda yoki bo'lsa dunyoni prokurori yo'q, dunyoni sudyasi yo'q. Chunki davlatda yuqori turadigan biror bir institut o'zi yo'q. Shundan kelib chiqqanda endi davlatlar o'zini olgan majburiyatni qanday bajardi desa, vijdonan bajaradi. Ikkinchi bir savol tug'iladi. Davlatda vijdoni bormi? Bo'lsa nimada? Nimada ko'rinadi? Mana bu yerda biz bemalol aytishimiz mumkinki, davlatda vijdon deganda bu bevosita o'sha davlat hokimiyati organlarining vakillari to'g'risida gapiryapti. Shu davlatda yashaydigan o'sha fuqaro jamiyati institutlari to'g'risida gapirishimiz kerak. Ya'ni o'sha bevosita o'sha shartnomalarni bajarishga mas'ul bo'lgan shaxslar to'g'risida gapirishimiz kerak ekan bu yerda. Bu masalan sud hokimiyati bo'ladimi yoki huquqni muhofaza qilish organlari bo'ladimi yoki davlat bosh hokimiyati bo'ladimi, ya'ni qanchalik darajada masalan O'zbekiston Respublikasi shu 80 ga yaqin xalqaro hujjatlarda majburiyat oldimi? Har bittamizga aniq vazifalar belgilanyapti. Ana shu vazifalardan kelib chiqqan holda, demak, har bitta masalan subyekt deydigan bo'lsa, bajarish o'zini vazifasini to'g'ri bajaradigan bo'lsa, davlat o'sha oldiga olgan majburiyatni haqiqatdan sifatli bajargan bo'ladi. Davlat nima uchun majburiyat oladi? Davlat qachonki mana shu xalq uchun shu yerda yashayotgan xalqni manfaatidan kelib chiqqan holda xalqaro majburiyat oladi. Chunki xalqaro standartlar deymiz, bu birinchi o'rinda davlat uchun mana shu yerda yashayotgan xalqni manfaatiga to'g'ri kelgani uchun qabul qilinadi. Xalqaro huquqni implementatsiya qilsak ham yaramaydi. Sababiki O'zbekistonda yana bir marta aytaman, davlat huquq sohasida tarixan shakllangan shunaqa ijobiy qadriyatlar borki, masalan, bittasi bu huquqlar bilan bir qatorda majburiyatlarni ham mavjudligi. Majburiyatlar ta'minlanadiki, huquqlar paydo bo'ladi. G'arb demokratiyasida bunday emas. G'arbda huquqlar, yana bir marta huquqlar. Lekin Sharq demokratiyasida O'zbekiston Osiyo davlati ekanligini esdan chiqarmaylik. Bu yerda majburiyatlar ham juda katta o'ringa ega. Mani huquqlarim ko'p. Lekin meni majburiyatlarim borki, ana o'sha majburiyatlarni bajarsam, men hamkasblarimning huquqini buzmayman. Shunga ham katta e'tibor berishimiz kerak. Qabul qilinadigan qonunlar va qabul qilinadigan normativ huquqiy aktlarni ishlab chiqayotganimizda shu masalaga katta e'tibor berishimiz kerak. Juda to'g'ri. Siz aytgan narsa haqiqatan ham O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida qoida tariqasida kiritilgan. Chunki huquqlar va burchlar mana ko'rasizmi, muvozanat bo'lish kerak. Ikkalasi o'rtasida muvozanat bo'lishi. Agar aytganingizga o'xshab huquq berilib, burchi majburiyati bo'lmasa agar u ham bo'lmaydi. Yo, mana majburiyatini qattiq qo'yib, unga huquq bermay, u ham bu yerda muvozanat albatta ta'minlanishi kerak va aynan bu joyda shu inobatga olingan. Ruxsat bersangiz, men bitta narsani yana aytib o'tay. Bu hujjatni to'g'risi o'zim mana ham fuqaro sifatida, ham endi mutaxassis sifatida juda ta'sir qilgani bir oddiyligi, ta'sirchanligi elementlari bor ekanda, boshqa hujjatlarni kamsitmagan holda boshqa hujjatlarda ham shu hujjat mana qabul qilinadi, vazifalar belgilanadi. Bunda shunchalik haligi aniqlik borki, yo'l xaritasida haligi strategiyani o'zida vazifalar belgilandi, yo'nalishlar belgilandida, keyin shuni amalga oshirish bo'yicha mana bu qonunni ishlab chiqish kerak, qonun osti hujjatni ishlab chiqish kerak, qanday ishlab chiqish kerak, qachon joriy qilish kerakligigacha hammasi kiritilgan. Bu bizga taalluqli joyi, masalan, o'zimga ko'rib oldim, 26-27 bandda nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi kodeksni qabul qilinishini zaruratini mana qarang, hujjatga kiritilgan. Va u bilan birga nimalar ta'minlanishi kerakligi hammasi kiritib qo'yilgan. Demoqchimanki, bu hujjat juda bir nima edi, xalqchil ijro qilinadigan hujjat bo'ldi deyman. Hojira opa. Men bir narsani shu yerda aytib ketmoqchi edim. Mana majburiyat haqida gapirilgan. Mana Britaniyaning bolalarga shu inson huquqlari bo'yicha ta'lim bergan boshlaganda eng avvalo ularga huquqlarini o'rgatmas ekan, majburiyatlardan. Mana sening majburiyating, kiyimni joyiga qo'y, mana yeb bo'ldingmi u yoqqa olib bor. Ota-onasining oldinda qanaqa majburiyatlar, ko'chadan o'tganda qanaqa majburiy yo'l qaydasini buzmas, ana shundan boshlash kerak. Oddiy bog'chada ham aytayapti, kerak bo'lsa bog'chada. Bog'chada. Ovqatingni, qo'lingni yuvib, da, shundan keyin uxlash vaqtida sekin-sekin tartibga o'rgatish. Ha, ana shundan boshlanish kerak. Shuning uchun mana shu strategiyada ham hozir Muzaffar ham aytib o'tdi, mana inson huquqlari
huquqlari, bola huquqlari, ayol huquqlari kiritilishi hozir oliy ta'lim, o'rta ta'lim muassasalarida, maktablarda juda yaxshi narsa. Sababi bu kelajakimiz yoshlar. Ana ularning huquqiy ongini, inson huquqlari bo'yicha madaniyatini o'sishiga olib keladi. Masalan, qanaqadir muammo bo'lganda, har bir shu talaba bo'ladimi, kollej talabasi bo'ladimi, uyga borganda ota-onasi masalan, o'qirmoqchiman, bu qilmoqchiman deganda, dada, munaqa degan, bizlar mana shunaqa u man ko'ray deb, agar ular shu fanlarni o'tsa, juda yaxshi biladigan bo'ladi. Shu sohada aytib o'tmoqchiman, endi mana bizlarning juda oliy ta'lim oldida katta majburiyatlar yukladi mana shu hujjat. Birinchi oldin bor edi bizlarda 95-yilda inson huquqlari barcha vuzlarga kiritilgan edi. Lekin o'zidan yo'qolib ketdi keyin. Mana hozir mana bu yerda bejiz emas ayollar huquqlari va bola huquqlari eng ko'p buzilayotgan mana shularning huquqi bo'lgan uchun ham inson huquqlarining kiritib qo'ydi. Shuning uchun hozir bizlar uje boshqacha yondashishimiz kerak. Birinchi mana o'quv rejasini yaxshilab bugungi kundan kelib chiqib bugungi kunning nuqtai nazaridan yondashib yangi o'quv rejalarini ishlab chiqishimiz kerak. Hozirgi kunda iminni amaliyotga yo'naltirilgan bo'lish kerak ta'lim inson huquqlari bo'yicha. Mana bugun sizning tufli sotib oldingiz, nimasi ochilib qoldi. Nima qilasiz? Mana shunaqa masalani qo'yib, qo'y u talabalar o'zi oddiy misol bilan oddiy misollar. Da. Hayotiy shunaqa misollar bilan ularni nima ta'lim berish kerak. O'tgan yil qabul qilingan kitob juda muhim qonun ayollar va erkaklarning tengligi to'g'risida yoki oilada zo'ravonlik qarshi kurash to'g'risida qonunlari. Albatta bu qonunlar juda ham kerak edi. Nima uchun kerak edi? Da hozir aytapmiz, mana aytapmiz, birinchi o'rinda biz Osiyo davlatimiz yoki o'zimizning o'ziga xos milliy xususiyatimiz bor, hokazo deb. Da bu milliy xususiyatimiz har bitta xalqda o'ziga yarasha milliy xususiyati bor. Endi shu bilan birga endi e'tibor qaratadigan bo'lsak, yana bir marta o'sha aylanib kelamiz aka, nimaga desa biz o'sha huquqiy madaniyat degan narsa aylanib kelaverar ekamiz-da. Qarang, qonunlarimiz bor. Qonunlarimizni qancha qabul qilmaylik, agar qonunni oddiy aholimiz, agar fuqaromiz tushunmasa, bilmasa, undan qanday foydalanamiz deymiz. To'g'rimi? Mana yana bitta yaxshi masalani aytdingiz, mana Abdonovga majburiyat masalasida. Majburiyat degan masalada inson huquqlari bilan huquq bilan majburiyat deganda to'g'ri aytasiz bir. Bu yerda inson masalan har bitta fuqaro bu qaysi majburiyatga boshqa insonning huquqlari borligi uchun boshqa inson bo'lgancha uni hurmat qilish degan majburiyatni bilish kerak. Afsuski, eng katta fojialarimizdan bittasi shu. Agar qachonki menda ko'proq, agar men huquqlarim yoki vakolatim yuqori bo'lib qoladigan bo'lsa, boshqalar biz tengsimay qolamiz. Yoki ko'ra olmay qolamiz. Uzr hozir bu yerda. Shu yerda mana aytaylik, oila masalasi qaytadigan bo'lsa, oila masalasida oilada masalan o'sha er-xotinning o'rtasida munosabatlar yoki ota-ona bilan bo'ladi. Endi kechirasiz, ota-onaning bolani oldiga ota-ona birinchi o'rinda o'zining majburiyatini his qilish bilish shartda endi. Tarbiyada to'g'ri tarbiyalash bo'yicha ikkinchidan, er-xotinni oldagi o'zini majburiyatini, bu inson sifatida, ayol sifatidagi majburiyatini ham bilishimiz kerak edi bu narsa. Bu narsani nima qilamiz? O'z-o'zidan hammamiz bilib ham qolmayapmiz-da. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Chunki bilganimizda Abdulhay aka to'g'ri aytasiz, bilganimizda ajrimlar bu kabi katta raqamlarni aks ettirmasdi. Aks ettirmasdi. Bu ham inson huquqlarini ajralmas bir bo'lagi-ku. To'g'ri. Ne orzu umidimdan barpo etilgan oila ertaga barbod bo'ladigan bo'lsa, ikki tomon kim yo'q, uni yo'q, buni aybi bilan. Baribir kimdir aybdor bo'ladi. To'g'rimi? Demak, biz huquqiy savodimiz zo'r deb qanchalik bong urib turib, agarda yoshlarimizga to'g'ri tarbiya bera olmasak, yuqorida aytdingiz, ta'lim. Qanaqa gap bo'lishi mumkin bu yerda taraqqiyot to'g'risida? Oila taraqqiyoti to'g'risida. Muzaffar aka, asosan qonunlar, asosan kodekslar. Ya'ni bu hujjat qonun osti hujjatlarini yaxlit qonunlarga olib chiqadigan bir muhim hujjat deb hisobladim. Men endi shaxsiy fikrim, ekspert sifatida aytayapman. Masalan, 7 ta yangi tahrirdagi kodeks qabul qilinish masalasi. Qarang, mehnat kodeksi 1995-yilda qabul qilingan. Mustaqilligimizdan sal o'tib qabul qilganmiz. Mehnat kodeksi har kun to'xtash keladigan, hammamiz ham o'sha kodeksga murojaat qiladigan bir muhim hujjat. Qarib mana necha yildan beri amalda, lekin eskir bo'lgan. Mana yangi tahriri masalasi qo'yildi. Yoki bo'lmasa yangi kodeks
tadbirkorlik kodeks. Agar shu tadbirkorlik kodeks qabul qilinadigan bo'lsa, tadbirkorlik sohasidagi normativ qonun osti hujjatlari hammasi bekor bo'lib, sistemalashtirib bitta hujjatda jamlanadi. Yoki bo'lmasa, sog'liqni saqlash kodeksi, bunaqangi kodeks axborot kodeksi. Ha, yo'q-ku masalan. Mana O'zbekiston birinchilardan bo'lib mamlakatingi, balki xalqaro uzoq olis davlatlarda bordir, lekin qo'shni davlatlar bunaqa kodeks borligini men bilmayman. Yoki bo'lmasa Ekologiya kodeksi, axborot kodeksi mana bu yerda aytdilar. Undan tashqari, shunaqangi qonun loyihalari, yangi qonun loyihalari taklif qilinyaptiki, agar bu qonunlar qabul qilinadigan bo'lsa, siz yuqorida aytdingiz, bu strategiya qabul qilinsa, o'sha O'zbekiston bu chekka rayonidagi, chekka tumanidagi, demak, pisonchi aka yoki palonchi voy oddiy fuqaro deding. Nima manfaat ko'radi degan savolni o'rtaga qo'ydingiz. Masalan, bepul yuridik yordam to'g'risida qonun qabul qilinadigan bo'lsa, biz uni loyihasini bir paytlar ko'rganmiz. Ijtimoiy kam ta'minlangan shaxs bevosita davlat ko'magida sudga advokatni bepul yordami orqali yoki bo'lmasa shu sohada mutaxassislarning yordami orqali sudga da'vo qila oladi. Sudda o'zini buzilgan huquqini davlatning ko'magida himoya qilish imkoniyati beriladi. Bu masalan oddiy bir fuqaroni sud orqali himoya qilishga bo'lgan huquqni kafolatlashga xizmat qilmaydimi? Muzaffar aka, bir daqiqa. Hozir biz aynan strategiyani, milliy strategiyani bandma-band sharhlashga o'tyapmiz va uning ahamiyati to'g'risida bizda hozir bir necha daqiqa tanaffus e'lon qilinadi. Oldinda yangilik 24 dasturi teletomoshabinlar e'tiboriga havola qildik. So'ng shu studiyaga qaytib, mavzu muhokamasini davom ettiramiz. Bizdan uzoqlashmang. Keyingisi qiziq bo'ladi.